uyga endek o'rnatish nechpul ga tushadi hozir kunda batafsil ma'lumotlarni ustakamizdan olib o'tamiz. Olmayin Rasuljon, charchamayapsizmi? Assalomu alaykum, yaxshiraman. Xo'p, hozir bu qanaqa eshigimiz? Nomi nima deydi? Endek eshik krashining eshiklarimiz bo'lib, 1.5 tabaqali eshiklar bo'ladi. Aha. Bularning kvadrati 1.250 mingdan boshlab fasoniga qarab o'zgaraveradi. Ha, demak materialiga qarab, fasoniga qarab ketaverar ekan. O'zgaraveradi. Hozir bu razmeri necha? Razmerga aytadigan bo'lsak. Razmeri 1.20 ga 2.40. Aha, yaxshi ekan. Xo'p, endi bu bitta katta ochiladi, keyin bu kichkinasi ham ochilaverar ekan. Bitta katta, bitta kichkina tabaqa ochiladi. Aha. Xo'p, hozir kunda shu eshikni o'zi necha pul ruchkasi buni? Qulib oshiq-moshiq o'ndashlari bilan 5 million atrofida bitadi shu eshik. 5 million atrofiga bitadi. O'zi necha puldan boshlab necha pulgacha eshiklarimiz bor? Nima deydi? Hamyonboblari, hamyonbob standart eshiklar bor. 1 million 200 mingdan bo'ladi. Ularda lekin oshiq-moshiq qulib ishitmasi yo'q bo'ladi. Bo'lmaydi. Agar oladigan bo'lsa 1 million 800 minglarga bitadi. Ha, demak, ruchkasi ham qimmatroq bo'lar ekan-da. Ruchkasi ham sizlarga bitta, ha, ko'rsatamiz. Hozir batga nechta o'rnatildi hozir uyga? Jami 3ta eshik o'rnatilgan. Aha. 2ta 1.5 taqa, tabaqa, bitta bir qanotli eshik. Shu ruchka bo'ladi. Ustimon qulplarimiz 290 mingdan olingan turetskiy qulplar hisoblanadi. Ha, demak sifati a'lo ekan. Brendli qulplardan stimulniki. Xizmati uzoq bo'lar ekan. Xizmati yaxshi, baquvvatligi ham baquvvat. Ko'rsalay bo'ladi, do'stlar. Tillo svet, hozir hadovga ketdi ekan, zo'r. Zo'r. Eshiklarimiz hozir eshikni ochalmaymiz, chunki chekkasiga quyib qo'ydilar, keyin ochsa bo'lar ekan buni. Ruchkalar o'rnatilganda yana bitta video qilamiz. Xo'p, bu tomonga ham o'rnatildi. Bir xil razmerdi-ku? Bir xil razmerdi. Ha, mana juda ham chiroyli chiqibdi. Endi bu necha qavatli bo'ladi ichi? İçi rek, atrofi reyka to'qiladi, ichiga MDF'lardan to'qiladi. Karkas qilib to'qilib, keyin MDF bosiladi. Buni xuddi shuni ko'rinishda ham arzon variantlar bo'ladimi? Bo'ladi. Endi materialdancha yupqaroq materiallardan foydalansa, arzonroq hamyonbob qilsam, bundan 3 millionlarga to'xtaydigan ham bo'lar. Bo'ladi. Lekin bunchalik sifatli chiqmasligi mumkin, chunki turetskiy kraskalar ishlatiladi bularga. Aha, mana materiallarni ko'rsatay bo'lar, keyin yaltirab turibdi, mana aytlarga ham bunaqa narsa qilingan ekan yaltirab. Xudo xolasa bu xizmati qancha qilib bo'ladi taxminan? Xizmati ancha bo'ladi, 10 yildan oshiq garantiya beriladi. Ha, 10 yildan ortiqqa beriladi. Agar xudo xolasa shu vodiy bo'ladigan bo'lsa, zakaz qilsa chiroyliroq qilib beraverasiz. Xudo xolasa qilib beraveramiz, dastakasilarni qaytaramiz. Kelishgan holda, narik tomonlarga ham qilgansiz? Ularga ham bitta ko'rsatib o'tamiz. Ustakamiz endi tashqarida ishlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Ustaka bu qatga qilingan asosiy. Bu ayvonga ichki ayvon bo'lgani uchun qilingan. Agar tashqariga o'zi bu eshiklar bo'lmaydi, chunki qishda ishadi. Asosan uyning ichiga qilinadi bunaqa eshiklar. Yopiq ayvonligi uchun qilganmiz. Ha, demak yopiq ayvon bo'lsa hisob bo'laveradi. Agar ochiq bo'lsa tavsiya qilinadi. Bular keyin laminat MDF'dan bo'lgan. Arexvi bo'lib. Xo'p, shu razmeri necha obshiy turishi? Bular 2.50 ga 2.40 razmerda. Necha pulga tayyor bo'ldi shu? Bular 8 million atrofida tayyor bo'ldi. 8 million. Buni o'zi u eshikdan tashqari. Aynalari, aynalari chizdiriladi, jilkali, gulli. Necha qavat aynay? Ayni bir qavat ayni. Bir qavatli ayni. Zo'r chiqdi mana do'stlar. Mana ruchkalari ham zo'r chiqqan mana. Hozirgi fasonlarda eng asosiysi yaltirlab uyda ancha ochib turibdi. Havas qilganlar bittadan like bosib, niyatlaring bo'lsa qoldiringlar kommentariyada. Ustakamiz nomerlarini qoldiraman. Bemalol telefon qilsalaring chiroyli holatda qilib berishadi. Ichkariga aytmanmi? Bor yana. Ichkaridan ham bitta ko'rsatamiz bo'lsa. Bu ichkariga qilingan yana bitta ish, ha? Bir qanotli eshigimiz. Buni razmeri 95 ga 240. 240 bo'ladi. Xo'p. Bu necha pulga tayyor bo'ldi? Shular 3.5 million atrofida tayyor bo'ladi. Atrofida nalishlari, hali nalishning chekkasida fotoni bor, tillo svet yana qatirladi. Ha, yana detishi bor. Ha. Ha, demak zo'r chiqar ekan. Bu ham ancha-muncha joyda yopib borar ekan-da. Ha, toptagina. Yopiladi. Atkos olinmaydi yonlari. Ashi bilan ashibka qilib yopiladi. Ha, demak uyda egasiga hamda arzon tushadi, to'g'rimi? O'sha ham tejaladi. Oz bo'lsa ham mana bitta baho berib qo'yasizlar, ruchkalari ham chiroyli chiqdi mana bo'laycha bo'lib, kalitlari ham mana ko'p ekan, zo'r bo'pti mana. Xudo xolasa bemalol telefon qilaverasizlar, chiroyli holatda qilib berishadi, kommentariya qoldiringlar. Sizlarning uylaringiz hammaniki har xil bo'lishi mumkin, yo'qsa kichikroq yoki kattaroq razmerni bitta o'lchab turib, kelishgan holda chiroyli qilib berishadi. Nomerlarni qoldiramiz. Kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlanglar, o'shanda keyingi videolarda xudo xolasa yaxshi videolar chiqarib boramiz. Kommentariyada qoldiring, sizga qanaqa videolar qilsak yoqadi, qurilish sohasi bo'yicha yoki boshqa narx-navolarni. Olamiz.